Qizlarjonlar, qaranglar, shohona, bayramona, shunaqa chiroyli ko'ylaklarimiz bor, qarang. Ajoyib model. Buchi, qizlar, двойка, kiyganda juda chiroyli, qaranglar. Ko'ylagi ham juda chiroyli. Mana, xohlasanglar, пуговица larni ochib qo'ysanglar bo'ladi. Shunaqa chiroyli. Juda chiroyli. Man juda ham yaxshi ko'rdim. Размер lari 40 dan 48 gacha. Man sizlarga 42sini kiyib ko'rsatdim. Juda chiroyli modellarimiz ko'p. Oilaga, buvinglarga, yaqininglarga sovg'a qilmoqchi bo'lsanglar, kelinglar. Hammanglarni kutaman. Ana, sovg'a. Qizlarjonlar, bu ko'ylakni qaranglar. Ajoyib двойка. Shunaqa chiroyli. Qaranglar, o'zini logolarini qo'yishgan. Shunaqa chiroyli двоечка, kiyganda juda chiroyli, toshlarni qaranglar. Man juda ham yaxshi ko'rdim. Hoji onalar kiyadigan ko'ylaklarimiz bor, shunaqa bir-biridan chiroyli. Размер lari 40 dan 48 gacha. Enimdagisi 42 размер i. Shunaqa chiroyli modellarimiz juda ham ko'p. Qani, kimga sovg'a olmoqchi bo'lsanglar, kelinglar. Oyijoninglargami, buvijoninglargami bayramda bir xursand bo'ladigan bo'ldilar deb. Hammanglarni kutib qolaman, kelinglar. Shunaqa chiroyli model, ajoyib, qaranglar. Bir-biridan chiroyli modellarimiz rosa ko'p. Buni qaranglar, toshlarini qaranglar. Juda chiroyli. Юбочка sini qaranglar, shunaqa chiroyli. Размер lari 40 dan 48 gacha. Enimdagisi 40 размер i. Hammanglarni kutaman, qizlar, kelinglar. Shunaqa bayramona, shohona ko'ylaklarimiz juda ham ko'p. Hammalaringizni kutib qolamiz. Qizlarjonlar, shunaqa chiroyli ko'ylak, qaranglar. Ajoyib model. Man juda yaxshi ko'rdim. Рабочий кармашка lar bor. Badanga yoqadigan yumshoq narsa. Toshlarini qarang. Пуговица lar bilan bezab berilgan. Yenglari shunaqa фонарик qilingan. Ajoyib model. Kim oyisiga, buvisiga sovg'a olmoqchi bo'lsa, hammanglarni kutaman. Mani klientlarim ichida rosa sovg'a oladiganlari ko'p. Rosa yaxshi ko'raman. Sovg'a olgan oyisiga, buvisiga, o'zini yaqinlariga sovg'a olganlarni juda ham yaxshi ko'raman. Ularga har doim kelishtirib beraman. O'shaning uchun kelinglar. Hammanglarni kutaman, qizlar. Qaranglar chiroyliligini. Yonishini qaranglar, toshlarini. Juda chiroyli. Qo'l ishlari bilan bezab berilgan yoqalariga, yenglariga. Juda chiroyli model, badanga yoqadigan yumshoq narsa. Man 40ini kiyib ko'rsatdim, qizlar. Juda chiroyli model, кармашка lari bor, logosini qo'yishgan, shunaqa chiroyli qilib o'zlarini. Juda ajoyib modellarimiz ko'p, qaranglar. Размер lari 40 dan 48 gacha, enimdagisi 40 размер i. Qizlar, shunaqa sovg'a olsanglar, bahri dili yayraydigan bo'lsin oyijoninglarni, buvijoninglarni. Mana, olib beringlar, jon jon deb kiyadilar. Xohlasalar gapga, xohlasalar qudalarnikiga o'ynab kulib yuradilar. Nima dedinglar? Kelinglar, hammanglarni kutaman. Shunaqa chiroyli model, qaranglar. Ajoyib ko'ylak. Bayramona, shunaqa shohona ko'ylaklarimiz bor. Qayerga kiysanglar ham juda chiroyli. Qayerga borsanglar ham juda chiroyli. Размер lari 40 dan 48 gacha. Man 40 размер ni kiyib ko'rsatdim, ozgina bilishim kerak. Shunda 48 размер i o'zimizni 54, 56 larga ham keladi. Hammanglarni kutaman, kelinglar. Bayramona, shohona ko'ylaklarimiz juda ham ko'p. Qizlarjonlar, bu ko'ylakni go'zalligini qaranglar. Шифон, натуральный ткань. Juda chiroyli украшения lari bor. Yenglari shunaqa chiroyli, ajoyib model. Размер lari 44 dan 50 gacha, 50 ga bilishim mumkin, 60 larga ham keladi. Shunaqa chiroyli, ajoyib modellarimiz ko'p. Hammanglarni kutamiz, kelinglar. Qizlarjonlar, bu ko'ylakni qaranglar. Mana. Chiroylimi? Oyijoninglarga, buvijoninglarga zo'r sovg'a bo'ladi 8 marta. Shunaqa chiroyli modellarimiz bor. Qaranglar. Hayitlarga sovg'a qilsanglar. Man juda ham yaxshi ko'rdim. Shohona, bayramona ko'ylaklarimiz. Shifon bu. Плиссировка da, подкладка, ХБшка. Juda chiroyli model. Размер lari 44 dan 50 gacha, 50 ga o'zimizdan 56, 58 ga ham keladi. Bilishim. Hammanglarni kutaman, kelinglar. Juda chiroyli, qaranglar. Ajoyib model. Man juda ham yaxshi ko'rdim. Belida belbog'i bor, man uni taqmadim. Размер lari o'zimizdan 60 ga ham keladiganlari bor. Juda chiroyli. Mana, образный ko'ylaklarimiz, qaranglar. Bahorga, yozga eninglarda yo'q turadi. Dam olishga borishda kiysanglar ham shunaqa chiroyli. Kim oyisiga, buvisiga sovg'a qilmoqchi bo'lsa, tez kelinglar. Lady Lorida kutaman hammanglarni. Qizlarjonlar, man konilarni video qilganimda o'zim kiyadigan razmeri aytaman, shu razmerni kiydim deb. Oxirida e'tibor bergan bo'lsanglar, 54, 56ga keladigan razmerlarni ham aytaman. Mani ko'pchilik aytishadi, faqat o'zingizni razmeringizni kiyib ko'rsat. A man hozir sizlarga 56ni kiyib ko'rsatsam, yelkalari katta bo'lib qoladi. Man bunaqalar qilib tushganman, ko'rgan bo'lsanglar, e'tibor bergan bo'lsanglar. O'zimni razmerim bo'lgandan keyin o'zimnikini kiyib ko'rsataman deb. Qizlar, juda chiroyli modellarimiz bor, qaranglar. Hozir egnimdagi koni 42 razmer, buni 54 ham bor o'zimizni razmerda. Juda chiroyli. Har doim razmer aytgan, turk razmerda aytaman, plyus 6 qo'shasizlar, o'zinglarni razmeringlar bo'ladi. Kelib kiyib ko'rib olaveringlar. Hamma chiroyli modellarimiz sizlar uchun, aziz qizlarim.